Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Yaxshimisizlar? Aziz yurtdoshlarim, sizlardan bir narsani iltimos qilgan bo'lardim. Alloh yo'lida yordam bersalaring. Maktab o'quvchisiman, 2003-yilman. Andijon viloyati Izboskan tumanida yashayman. Qishloqda yashayman. Qishloq sharoiti. 2003-yilman, 11-sinf o'quvchisiman. Maktabga ro'molda, ya'ni hijobda chiqsam, o'qituvchilarimiz, direktor o'qituvchilarimiz bu narsaga qarshilik qilishyapti. Uydagilarim ruhan tomonlama ham, qonun tomonlama qamataman, sen diniy oqimga kirgansan. Yo'q, diniy oqimga kirmaganman. Musulmon qizi borki, boshida ro'mol bo'lish kerak, to'g'rimi? Qo'shilsam, sharoitimiz qishloq sharoiti, juda ham bir chekka joyda yashaymiz. 3 kilometr mana shu yerdan qatnaymiz, ko'rishinglar mumkin. Hozir yomg'ir yog'yapti, hamma yer loy, turpoq. Mana ahvolini qaranglar, mana oyoq kiyimlarimiz ahvolini qaranglar, yomon bo'lib ketadi. Bir yilda, bir oyda deyarli almashtirishimiz kerak, yaramaydi. Qishda sovuq sharoitlari yo'q, yo'llar yomon bo'lib ketadi. Bu shag'alni ko'rayotgan bo'lsanglar, shag'al bor ekan-ku deysizlar. Bu shag'al yarmisigacha to'kilgan. U yog'i loy, bolota shunaqa yomon. Mashina qatnamaydi, zakazga tushadi. Zakazga necha pulga tushadi? Qimmat 25 ming, 30 ming. Piyoda chiqib borib kelamiz. Sovuq. Ro'molda chiqsam qaytarishdi. Majburiy ta'lim deyilgan, to'g'rimi? Ro'molda chiqdim. Uyingga borib yechib kelasan dedi. Men buncha yo'ldan qanaqa qilib 2-3 soat darsdan qolib ketaman. Qaytardi birinchi kuni chiqqanimda, xo'p deb chiqmadim. Ustozimiz aytdiki, jinoiy javobgarlikka tortaman dedi. Dars qoldirganing, shu progul qilganlaring. Men dars qoldirmadim. Onlayn tarzda bo'ldi. Hozir bizani maktabda onlayn bekor qilindi deb hammani o'qishga chaqiryapti, hamma o'qishdi. Lekin boshqa maktablarda onlayn tarzda xohlovchilar onlayn, xohlovchilar maktabga chiqyapti. Bizda unaqa emas. Iltimos, shuni kim ko'rsa ham, kim eshitsa ham tarqatib berishinglar iltimos qilgan bo'lardim. Chiqsa shuni hamma ko'rsin, iltimos. Maktabdagi direktor, o'qituvchilar hammalaringizga iltimos. Ro'molimizga qarshilik qilmanglar. Bu ro'mol bomba emas, yo xavfli narsa emas. Yaxshi-ku, uzun kiysan, uzun kiymaysan, kalta kiyasan deyishdi. Bolalarning yonida yo'limizni ko'rdinglar, yo'limiz uzoq, har xil odam bor. Kalta kiyib, hammani nazariga tushib, Xudo biladi, orqamdan birontasi kelib, birovni ish qilsa, kim javob beradi? Ertaga o'ldirib ketsa, har xil odam bor. O'zimni nomahramlardan tiyib, begona ko'zlardan, ko'z zinosi, oyoq zinosi, qo'l zinolaridan, o'zimni shunaqa faxsh narsalardan saqlab, shu ro'molga kirganman. To'g'ri, oldin tug'ilganimdan shunaqa emas-ku. Lekin kirganman. Iltimos yordam beringlar. Shuni YouTube'ga hamma yerga chiqarsalaringiz mayli. To'g'ri, ota-onam ko'rib, akalarim ko'rib jahli chiqishi mumkin, lekin jahli chiqmasin. Iltimos, ro'molimga qarshilik qilishmasin. Hamma maktab o'quvchilariga, iltimosim o'qituvchilariga